Salom do'stlar, men sizlar bilan Royd hamda mening oshnam. Isming nima? O'zing tanishtir o'zingni. Aljonov Rabboniy. Aljonov Rabboniy ukam bo'ladi. Bugun sizlar bilan shu qo'limdagi boltani maraga otib hammadan zo'r bo'lib ketishimiz kerak. Hattoki Aljonov Rabboniydan ham. Kim birinchi yutsa, ashinga 50 ming beradi. Kassada pul turibdi. Qani ketdik. Men sendan birinchi bo'laman. Ha, men sendan zo'r bo'laman. Bir K kuch kerakmi? Tezroq, tezroq. Men sendan yiroq bo'laman. 300 kuch yetadi. Qani, qani. O, yaxshi pul, pul, pul. Tezroq, tezroq, tezroq bo'lish kerak. Ha, 200 mingmi? Uchta otsam bo'lar ekan. Tezroq, tezroq o'tib ketishim kerak. Tezroq, tezroq, tezroq. Tezroq, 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 tezroq bo'lish kerak. O. Nechi bo'ldi? 600, 700. Nechiki? 7. Qaning, qaning, nechiki? Sen kirsa ikkinchi otadi yoniga o'ta olasan ekan-u. Ha, yaramas. Ay, yaramas. Nechika? Ha, men endi 500 bo'libdi-yu. 2 bo'ldi. Krisa. Qanday qilib mendan kuchayib